Yaxshilik qilgan bo'lsangiz, hech qachon o'sha odamdan javoban yaxshilik kutmaslik kerak. Agarda ko'ngil sov bo'lgan bo'lsa, bu odamga bundan oldin bo'lgan hurmatingiz, e'tiboringiz hech qachon qaytmas ekan. Bitta shartim bor, o'sha sirni ichimdan oldim. Dünyanın hamma jurnalistlerini bana yanımda alıp koyuyorlar. Ben bitti de aytaman ve hiç kaçan bu savalı bana kaytarıp vermiyorlar. Keçirasız. Biz sizge işamayız. Bu yalgan. Dostum, adam öldürüp koyandım. Endi nima qilayi desa, onu birinci savalı murda qayerda. Ben hiç bulmasam hareket gördüm ki. Otabek, siz o'zingizni baxtliman deya olasiz mı? Qisman. Çünkü baxtli bo'lish shaxsan men uchun bu subyektiv tushuncha va ushbu tushuncha 3ta omillardan iborat. Rahmat. Eng birinchisi bu sizi yaqinlaringizni sog' salomatligi. İkincisi yaqinlaringiz siz bilan birga yashashib, ya'ni bitta xonadonda. Üçüncüsü ise bu o'zim sog'lig'im. Klassik uslubda kiyinishni xush ko'rasizmi? Hamisha emas. Chunki klassik kiyinishi aynan joylar bor. O'sha men boradigan joy bu teatr bo'lsa yoki ishim bo'yicha bu sud bo'ladigan bo'lsa, albatta aynan klassika. Lekin ishdan tashqari bo'lgan paytda business casual deyiladi. Ya'ni ham klassika avgincha, ham deylik o'sha krossovka yoki sportivkalarni kiyishni juda yaxshi ko'raman. Qaysi daraxtning tagida shomdan so'ng turib bo'lmaydi? Adashmasam, yong'oq va tut. Jahling chiqsa, tilingni tishla. Nega? Chunki jahl kelganda aql ketadi va o'sha paytda odamni xafa qo'yishingiz mumkin va emotsiyalarga berilib ketishi mumkin odam. A emotsiya bu his-tuyg'u. His-tuyg'u odamni eng asosiy dushmanlardan biri. Bu narsani hali o'z vaqtida Fransiyada Voltaire aytgan. Hozir sizga bir qancha so'zlar aytaman, siz esa ularni mag'zini tushuntirib berishingiz kerak bo'ladi. Mayli. Turmush. Odamni hayotidagi eng asosiy muvaffaqiyati. Kiyo. Hammamizga nasib qilsin va bu alohida bir unvon deb hisoblayman. Kelin. Barcha qizlarimizning orzulardan biri. Adolat yo'q joyda zulm hukmron bo'ladi. Albatta, chunki adolat bo'lmaydigan joyda hech qachon baraka ham bo'lmaydi, yaxshilik ham bo'lmaydi va adolatsizlikning natijasi hamisha xonavayronlik. Bu unday jamiyatni hech qachon kelajagi bo'lmaydi. Har bir yolg'on haqiqat bo'lib ko'rinishi uchun yana bitta kattaroq yolg'onga muhtojdir. Bunga fikringiz? Yolg'onning umri qisqa va qanaqa yolg'on bo'lmasa ham qachondir u yolg'on ochiladi chunki ko'za kundamas kunida sinadi. Lekin Foma Optinskiy degan ajoyib bir inson bo'lgan, ularning bir kitobi bo'lgan, aynan yolg'onlar bo'yicha. U kitobning nomi Yolg'on madaniyati. Aynan u kitobni agar o'qiydigan bo'lsangiz, qaysi holatlarda odam yolg'on gapirishga majbur bo'ladi-yu va aynan shunday yolg'on kechirilishi mumkin. Shuning uchun bunday yolg'on ba'zida bo'lib turgani ham yaxshi, lekin bu bilan suiiste'mol qilmaslik kerak. Toatning mashaqqati ketadi, savobi qoladi. Yaxshilik qilgan bo'lsangiz, hech qachon o'sha odamdan javoban yaxshilik kutmaslik kerak. Chunki javoban yaxshilik kutish bu juda ham noto'g'ri va har safar dilingizni og'ritib qo'yishi mumkin. Men shunday deb o'ylayman. Lekin siz yaxshilik qilib, shu yaxshilikni unutib qo'ysangiz, albatta sizga g'oyibidan beradi. Shunaqa bo'ladiki, birorta siz tanimagan odam sizga yaxshilik qiladi va shunaqa yaxshilik qiladiki, hattoki ba'zida jigaringiz va yaqiningiz sizga bera olmagan yordamni berishi mumkin. Ketgan oyoqlar bo'lsa, mumkin yana qaytib kelar. Mabodo ketgan ko'ngil bo'lsa, u endi qaytmaydi. Afsuski shunday. Odamni ko'ngli sovsa, uni jigari bo'ladimi, eng yaqin insoni bo'ladimi, eng yaqin qadrdoni bo'ladimi? Ko'ngil sovgandan keyin milliard marotaba uzr so'ralsa ham, uzr albatta qabul qilinadi, biz hamma kechirishimiz shart, haqqimiz yo'q bu narsaga. Lekin agarda ko'ngil sov bo'lgan bo'lsa, bu odamga bundan oldin bo'lgan hurmatingiz, e'tiboringiz
hiç kaçan kaytmasakan. Aybı bolsa ham boş egmasdan tan olmaydiganlar bor. Ulardan xafa bo'lmang, chunki qurigan daraxt egilmaydi. O'zi hech narsadan xafa bo'lmaslik kerak va hech kim bilan hech qachon bahs qilmaslik kerak. Bu masalada men hamisha bir voqeani eslab o'taman. Kavkaz tog'larida 140 ga kirgan nuroniy otaxon bor ekan. Ularga hamisha hamma savol berardi. Sizni shunaqa uzoq umringiz va hamisha sog'-salomat yurishingizni siri nimada deganda otaxon aytadi. Bitta shartim bor, o'sha sirni ichimdan oldim. Dünyanın hamma jurnalistlarini mening yonimga olib kelib qo'yasizlar, men bittada aytaman va hech qachon bu savolni menga qaytarib bermaysizlar. Dünyanın barcha jurnalistlari uyun atrofiga yig'iladi, otaxon chiqadi va mikrofonni qo'lga olganda aytadi. Hech qachon hech kim bilan siz bahslashmang. Shundagina menga o'xshab umringiz uzoq bo'ladi va sog'lig'ingiz tetik bo'ladi. Deganda hamma shunda jimlik saqlaydi-da, bir yosh jurnalist savol beradi. Kechirasiz. Biz sizga ishonmaymiz. Bu yolg'on. Deganda otaxon shunda jurnalistga qaraydi-da aytadi. To'ppa-to'g'ri. Menga ishonmang. Bu yolg'on. Legendarni Beatles guruhining a'zosi Paul McCartney tug'ilgan sana. 18 iyun 1942-yil. To'g'ri. Do'stlar suvga o'xshaydi. Hamma ham suv ichishga yaroqli emas. Do'st tushunchasida juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Kim agar do'stlari ko'p bo'lsa, demak bitta ham do'sti yo'q ekan. Ingliz tilida yaxshi maqol bor, a friend in need is the friend indeed. Agarda o'zbek tiliga ma'noviy nuqtai nazardan tarjima qiladigan bo'lsak, yaxshi do'st og'ir kuningda bilinadi. Onsaroq tilida aytganda, Amerikada shunaqa bir qoida bor. Do'st degani bu agar sen unga do'sti men odam o'ldirib qo'ygandim, endi nima qilay desa, uni birinchi savoli murda qayerda? Bunaqa vaziyatlardan xudo asrasin, bu albatta ko'chmas ma'noda beriladi. Demek ki do'stlar tanlashda juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Menimcha hayotda faqatgina eng yaqin do'st bu bitta. Bu ham bo'lsa, har bir odamni onasi. To'g'ri. Undan yaqin do'st bo'lmaydi hayotda. Bu mening shaxsiy subyektiv fikrim. Hayotdagi shioringiz. Shunaqa bir kino bo'lgan. Kakku qushi uyasi uzra parvoz. Ya'ni polyot nad gnizdom kukushki, original tilda One Flew Over the Cuckoo's Nest. O'sha yerda bosh qahramon Jack Nicholson ajoyib gaplari bo'lgan, o'sha gaplar meni hayotiy shiorim. U shunaqa bir qiyin vaziyatda bo'lganki, kinoda atrofdagilarga bir narsani tushuntirayotgan paytda uni tushunishmaydi va ustidan kulishadi. Shunda Jack Nicholson yerga qoqilgan qo'l yuvgichni olib tashlashga harakat qiladi. Uni ustidan hamma kulib, bu narsa qo'lingdan kelmaydi deydi. U ancha harakat qiladi, tomirlari portillab ketishiga sal qoladi. Va shunda u narsani uddalay olmaydi-yu, lekin sehrli so'zlarni aytadi va shu so'zlar mening hayotimni yaxshi tomonga o'zgartirib, ishyorimga aylantirganman shu gaplarni. Jack Nicholson shunday degan: "At least I've tried." Tarjimasi: "Men hech bo'lmasa harakat qilib ko'rdim-ku." Hech she'r yozganmisiz? Bir marta. Bir lagerda dam olayotgan paytimda, Oqtoshda, Simurgda shunaqa bir er-xotinlar o'sha yerda ishlardim, trener bo'lib va ular men to'g'rimda she'r yozishgan, havas qilib menga. O'sha paytda ular shunaqa bir chiroyli tarzda va osonlik bilan yozib ketganki, men ham ruchkani olib, o'sha yerda yozishga harakat qilgandim. Bu bir marotaba bo'lgan xolos. Kuttirishni yoki kutishni xush ko'rasiz? Ikkalasini ham yomon ko'raman va meni kuttirgan odamni men hurmat qilmayman. Men ham hech kimni kuttirmaslikka harakat qilaman, chunki ishonchim komilki, kimnidir kuttursam, hurmatim albatta ketib qoladi. Otalar so'zi aqlni ko'zi. Ikki dunyo saodati. Bu dunyoda ham, u dunyoda ham yuzim yorug' bo'lishi va iloji bo'lsa ota-onam yonimda bo'lsa. Bugundan o'zingizga nimalar oldingiz? Xursandchilik. Chunki bunday ko'rsatuvlarda chiqish, menimcha O'zbekiston Respublikasida 33 million aholisida shunday orzu bor. Bunday orzuga qachon odam erishadi? Qachondir birorta ishi hayotda qoyilatib qo'ysa. Menimcha hali dunyo miqyosida va birorta ishi qoyilatganim yo'q. Chunki hozircha Oscar olganim yo'q, Nobel olganim yo'q, Oltin Globus olganim yo'q. Lekin mana shunday ko'rsatuvlardan keyin men o'zimga hamisha vazifa qo'yaman. Dünya miqyosida o'zbekistonlik mashhur muvaffaqiyatli insonga aylanish.